Assalomu alaykum. Bugun miya ustuni neyron anatomiyasi haqida gaplashib o'tamiz. Demak, 3 ta asosiy qism bor bu yerda. Nimalar? Uzunchoq miya, miya ko'prigi va o'rta miya. Demak, mana shu 3 ta qismda joylashgan strukturalarni ko'rib chiqamiz. Qanaqa strukturalar bor, qanaqa kranial nervlar bor. Va kranial nervlar to'g'risida отдельный mavzumiz bor, shuning uchun bu yerda обзорный bo'ladi, faqatgina temamiz. Demak, chizib olamiz. Miya ustuni 3 ta asosiy tarkibiy qismdan iborat ekan. Ular uzunchoq miya, demak, medulla oblongata, uzunchoq miya, miya ko'prigi pons va o'rta miya mezencefalondan iborat ekan, o'rta miya. Xo'p, endi bu yerda kranial nervlarning taqsimlanishini e'tibor berishimiz kerak. Nimaga? Chunki biz hali gaplashamiz insult mavzusida yoki kranial nervlar mavzusida. Lokalizatsiyasini aniqlayotganda, ya'ni qon aylanishi miyani qaysi qismida buzilgan, uzunchoq miyadami, ponsdami, o'rta miyadami, o'shani aniqlashda bizga kranial nervlarning joylashuvi muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Ya'ni 3-chi va 4-chi kranial nervning funksiyasi buzilsa, ya'ni ko'zni harakatidagi o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, 3-chi, 4-chi nerv o'rta miyada qon aylanishi buzilganligi haqida bizga informatsiya beradi. Qo'shimcha informatsiya, undan tashqari boshqa belgilar ham mavjud. Agar pons shikastlansa, bu 5-dan 8-gacha bo'lgan kranial nervlar bilan bog'liq simptomatikani ko'ramiz. Agar uzunchoq miya shikastlansa, biz 9-dan 12-gacha bosh miya nervlari bilan bog'liq bo'lgan simptomatikani ko'ramiz. Bundan tashqari, demak, 5-chi va 8-chi nerv yadrolari o'zi ponsda joylashgan bo'lishiga qaramasdan, ularning yadrolari uzunroq bo'lganligi uchun, demak, uzunchoq miyaga ham o'tib joylashadi qisman. Endi bu miya ustuni 3 ta oyoqchalar yordamida miyacha bilan tutashgan bo'ladi. Demak, bu o'sha o'rta miya, pons va uzunchoq miya deydigan bo'lsak, orqa tarafida kim joylashgan? 4-chi qorincha va uni demak qoplab turadi miyacha. Mana shu miyacha bilan 3 ta oyoqcha bilan tutashgan bo'ladi. O'rta miyamiz superior pedankl yordamida miyacha bilan tutashgan, pons bu o'rta oyoqcha yordamida tutashgan bo'ladi va uzunchoq miyamiz bu pastki oyoqcha yordamida miyacha bilan tutashgan bo'ladi. 3 ta oyoqcha strukturasi mavjud. Xo'p, endi uzunchoq miyani ichki tuzilmalariga e'tibor beradigan bo'lsak, uzunchoq miya ichki tuzilmalarini birinchi o'rinda yuqoriga ko'tariluvchi, pastga tushuvchi traktlari to'g'risida aytib o'tamiz. Bu haqida biz traktlar mavzusida gaplashib o'tganmiz. Bunda nimaga e'tibor beramiz? Demak, mana bu yerda yaxshiroq ko'ringan. Pastga tushuvchi, keyinlar birinchi ko'taruvchidan boshlaymiz. Ko'taruvchi traktlarga biz esimizda bor posterior column va medial meniscus pathway bor edi, ya'ni ongli proprioceptiv taktil diskriminatsiya, o'sha bo'g'imlarni, mushaklarni holat to'g'risida bosh miya po'stlog'iga informatsiya yetkazib beruvchi yo'l bor edi va eslasangiz, o'shani ikkinchi neyroni bu nucleus gracilis va nucleus cuneatusda joylashgan. Mana shu yerda yadrolar bilan birinchi neyron sinaps hosil qiladi. Birinchi neyron qayerda joylashgan? O'sha spinal gangliyada joylashgan bo'ladi. Neyron keladi, tepaga qarab orqa miya orqali nerv tollari va bu yerda ikkinchi neyron bilan sinaps hosil qiladi. Sinaps hosil bo'ldi. Endi bu tolalarimiz, nima qiladi? Kontralateral tarafga o'tadi, kesishib, kontralateral tarafga bular o'tadi. Demak, bu tarafni chap desak, bu yoqni o'ng desak, demak, chap tarafdorlar o'ng tarafga kesib o'tdi va tepaga qarab medial meniscus deb nomlangan struktura yordamida tepaga qarab ko'tariladi. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Mana kesishgandan keyin mana ikkita yadromiz, nucleus gracilis bilan nucleus cuneatus, ular ikkalasi sinaps hosil qilgandan keyin nima qildi? Medial meniscusga o'tyapti. Medial meniscusga o'tadi va medial meniscus orqali yuqoriga qarab ko'tarilishni amalga oshadi. Bu chap tarafdagi yadrolardan kelgan tollarimiz esa o'ng tarafga o'tib, o'ng taraf orqali medial meniscus bilan birinchi bo'lib qayerga o'tadi? Ponsga o'tadi. Ponsdan keyin o'rta miyaga boradi, o'rta miyadan keyin demak, u tepaga qarab ko'tarilib, talamusdagi VPL yadrosiga borardi. Ya'ni ventropostolateral yadroga borardi. Bu yerda 3-chi neyron joylashgan bo'ladi va keyin u postcentral gyrusga, birlamchi sezgi markaziga, po'stloqqa borib tugallanar edi. Demak, bu fasciculus gracilis, nucleus gracilis va fasciculus cuneatus va nucleus cuneatus strukturalari va ulardan hosil bo'ladigan kesishmalardan medial meniscus strukturamiz tepaga qarab ular ko'tarilishi amalga oshadi. Xo'p, endi mana bu yerda kontralateralga o'tish joyini, bizga mana bu yerga o'tish joyini
internal arkuat torlar deb ataymiz. Internal ichki ravoq torlari, internal arkuat torlari orqali aynan mana bu kesishma amalga oshadi. Xo'p, demak bu posterokolo medial meniskus ga tegishli bo'lgan informatsiya edi. Endi tushuvchi yo'llari to'g'risida aytib o'tishimiz kerak. Tushuvchi yo'llari, demak, bu kim bilan bog'liq? Kortika spinal torlar bilan bog'langan bo'ladi. Demak, kortika spinal torlar ikkita neyrondan iborat edi. Birinchi neyron bu presentral qismida joylashgan, pastga qarab harakatlanadi va aytganimizdek, uzunchoq miyani piramida qismida kesishma hosil qiladi. Ya'ni piramida qismi aynan kortika spinal torlari ikkiga bo'linadigan joy hisoblanadi. Bu kortika spinal torlarining bir qismi kesishadi, kontralateral tarafga o'tadi. Ya'ni bu taraf chap, bu taraf o'ng bo'lsa, chapdagi torlar o'ngga o'tadi. Va bu tolalarimiz, demak, lateral kortika spinal trakt sifatida davom etadi. Piramidal kesishmada. Kesishmagan qismi bo'ladigan bo'lsa, pastga qarab to'g'riga davom etadi va bu tolalarimiz anterior kortika spinal traktni hosil qiladi. Va bu tolalar keyinchalik pastga tushib, demak, orqa miyani o'zida kesishmani hosil qiladi. Ungacha kontralateral boradi. Endi o'ng tarafdan kelayotgan torlar ham pastga qarab harakatlanadida, piramidal dekussatsiyada bir qismi kesishadi, bir qismi esa pastga to'g'ri harakatlanadi. Kesishgani bo'layotganimizda lateral kortika spinal traktni hosil qiladi. Kesishmagani anterior kortika spinal trakt sifatida pastga qarab davom etadi. Mana bu yerda o'sha piramidal kesishma ko'rsatib o'tilyapti. Xo'p, yana nimani ko'rishimiz mumkin? Xo'p, mana bu yerda e'tibor beramiz. Piramida joylashgan va o'sha piramidadagi kortika spinal trakt ko'rsatib o'tilyapti. Xo'p, endi e'tibor beringlar, medial meniskusni oldingi tarafida, to'g'ri, orqa tarafida MLF deb nomlangan struktura joylashgan. MLF strukturasi bu nima? Bu MLF strukturasi ko'zni chapga, o'ngga ikkita ko'zni birgalikda qarashda ishtirok etadigan bosh miyani po'stlog'idagi frontal ko'z markazi bilan birga ishlovchi struktura hisoblanadi. Frontal ko'z markazi va ko'zni o'sha koordinatsiyasini 6-chi, 3-chi va 4-chi nervlarni o'zaro birgalikda ishlashini, demak, ta'minlab beruvchi struktura hisoblanadi bu MLF. Yoki medial longitudinal fasciculus deb degan ma'noni bildiradi. Demak, ko'zni muvofiq ravishda chap va o'ng ko'zni bir tarafga qarashini ta'minlab beradi. Xo'p, keyingi ko'radigan strukturamiz bu, e'tibor berasizlar. Так, mana bu yerga nima strukturani ko'ryapmiz? Posterior spina cerebellar traktni ko'ryapmiz va anterior spina cerebellar trakt. Eslaysiz, spina cerebellar traktimiz bu oyoqlardan kelayotgan ongsiz proprioceptiv informatsiyani, o'sha bo'g'imlar, mushaklarning holatini miyachaga yetkazib berish funksiyasini bajaradi. Miyacha bo'ladigan bo'lsa, bu yerda joylashyapti o'rta miya, pons va uzunchoq miya deganimizdek bo'yagidek va uchta pedankl oyoqcha bor dedik. Pastki, o'rta va yuqoriga. Endi posterior spina cerebellar traktimiz keladi va pastki oyoqcha orqali miyachaga informatsiyani yetkazib beradi. Anterior spina cerebellar trakt bo'ladigan bo'lsa, u o'tib ketadi va superior cerebellar pedankl orqali miyachaga informatsiyani yetkazib beradi. Bu anterior to'g'ridan to'g'ri kiradigani bu posterior spina cerebellar trakt hisoblanadi. Demak, bu xo'sh posterior anterior spina cerebellar traktimiz va inferior cerebellar pedankl va superior cerebellar pedanklni bu torlarni o'tkazishdagi ahamiyati ekan. Endi kranial nervlarning yadrolariga e'tibor beramiz. Xo'p, kranial nervlarning yadrolariga e'tibor berganda mana bu rasm kerak. Medial qismdan gaplashamiz. Medial qismda nimalarni ko'rdik? Kortika spinal traktni ko'rdik, MLF'ni ko'rdik, da, MLF, medial meniskusni ko'rdik va o'sha strukturadan orqa tarafida 12-chi nerv yadrosi joylashgan bo'lib e'tibor beramiz. Mana bu 12-chi nerv yadrosi. Men bularni mana shu to'rtta strukturani birlashtirib turuvchi muhim bo'lgan narsa mavjud. Mana shu to'rtta strukturamiz qon bilan ta'minlanishi anterior spinal arteriya bilan amalga oshiriladi. Qolgan barcha, qolgan 3 dan 2 qismi bu posterior inferior cerebellar arteriya bilan qon bilan ta'minlanadi. Bu o'ziga xosligi nimaga? Chunki anterior spinal arteriyaning okluziyasi bo'lganda, to'silib qolgan paytda biz mana bu to'rtta struktura bilan bog'liq bo'lgan kasallikni yoki simptomatikani ko'ramiz. Ya'ni kortika spinal trakt ishlamayapti, medial meniskus ishlamayapti, MLF ishlamayapti va 12-chi nerv, ya'ni tilni mushaklarining innervatsiyasi buzilganligi. Mana shuni belgilarini biz ko'ramiz klinikada. Agar pika posterior inferior cerebellar arteriya to'siladigan bo'lsa, o'shanga bog'liq bo'lgan, demak, simptomatikani ko'rishimiz mumkin bo'ladi.
Xo'p, endi bundan tashqari, demak, uzunchoq miyani orqa tarafida bu aytdik, to'rtinchi qorincha joylashgan dedik. Mana bu to'rtinchi qorincha joylashgan bo'ladi va uzunchoq miyani orqa tarafida, demak, area postrema deb nomlangan struktura joylashgan va area postrema bu circumventricular, ya'ni qorincha atrofidagi a'zo hisoblanib, gematoensefalik baryer bo'lmaydi. O'shaning hisobidan turli xil dori vositalari yoki kimyoterapevtik vositalar qabul qilinganda bu narsa mana shu yerga, miyani ichki qismiga tuz suyuqliklarini o'tishiga olib keladi va ko'ngillanish, qusish kabi holatlarni chaqirishda ishtirok etadi. Xo'p, endi yana nimani bu yerda ko'rishimiz kerak bo'ladi? Xo'sh. Так, и mana bu yerga e'tibor beramiz, 13 nervni hosil bo'lishda ishtirok etayotgan yadrolarga. Demak, 13 nervni hosil bo'lishda 10-chi nervni motor dorsal yadrosi ishtirok etadi. Xo'p, yana 10-chi nervni, demak, nukleus ambiguus, eslatib o'tamiz, nukleus ambiguus tarkibida ham 9-chi ham 10-chi nerv uchun tolalar chiqadi. Demak, bu yerda 10-chi nerv hosil bo'lishda o'sha nukleus ambiguus ishtirok etishi ko'rsatilyapti. Bundan tashqari kim? 3-chi yadromiz bu solitary tract va solitary nukleus hisoblanadi. Demak, solitary nukleus mana shu yadrolar hisoblanadi, 10-chi nerv hosil bo'ladi. Va o'sha neuroslagus tolalari ko'krak va qorin bo'shlig'i a'zolarini, demak, terminal tugunlarda sinapslar hosil qiladi keyinchalik. Xo'p, endi yana 9-chi nervni yadrosiga to'xtalamiz. 9-chi nervni yadrosi bu bittasi aytganimizdek boyagi nukleus ambiguus yadrosi bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi bu inferior salivatory nukleus yadrosi hisoblanadi. Bu ikkalasi, demak, 9-chi nervni hosil qilishda ishtirok etadi.